Hammaga salom do'stlarim, yangi videoga xush kelibsizlar. Bugun akalar o'yinga yangi set kelgan, legendarni set. Mana shu setni biz qanday qilib bepulga olsak bo'ladi? Shuni ko'rib chiqamiz. Videoda faqat yaxshilab o'tkazmasdan ko'ringlar. Yangi savitiyada mana shu setni bepulga olsak bo'ladi. Bizaga bepulga tushadi. Yo'q bo'lmasa xohlasalaring mana shu setni ham tanlasalaring bo'ladi, bu ham chiroyli set. Hop, savitiyaga kelamiz. Mana savitiyaning oxiriga kelsak, shunaqa narsa bu. 500 USDga mana shu set bilan 40 ta kristal sotib olasizlar. E plus sizlarga 500 USDlarni qaytarib beradi. Buni olish uchun 500 USD keyin mana bitta missiyalar berilgan. Mana shu missiyalarni to'liq bajarishimiz kerak, 800 ochko yig'ishimiz kerak. 800 ochko yig'sa, shotlaringda 500 USD bo'lsa, mana shuni sotib olasizlar. Eng oxiridagini faqat bu taraflarga adashtirmanglar, eng oxiri kelasizlar. Shotlaringda 500 USD missiyalarni bajarib 800 ochko yig'asizlar. Keyin shuni sotib olsanglar, pullaring o'zlaringa qaytib keladi. Buni ishlatmagan bo'lasizlar, mana shu setni olasizlar. Eng qo'shimcha mana shu kristalni olasizlar. Hozir 40 ta kristalga nima olsak bo'ladi, uni ham ko'rib chiqamiz. Missiyalarni ozroq tushuntirib o'tay. Ho, birinchisida 12 ga o'yinga kirish kerak degan 100 ochko beradi, o'zi 800 ochkoning yarmi degani. Ikkinchisida 120 minut o'yinda qolishimiz kerak. 18 minut bo'pti men o'yinga kirganimga. Keyingisida 60 minut o'yinda qolish kerak. Klassik rejimda top 3 ga kirishimiz kerak, unga ham 200 ochko berar ekan. Keyin klassik rejimda option 12 ta kill qilishimiz kerak, bitta o'yinda bo'lish shart emas. O'rtoqlaring bilan 15 ta o'yin o'ynashlaring kerak klassik rejimda, yangi rejimda. Arkadam rejimda qo'yibdi. Keyingi missiyada 15 ta shuni arkad rejimda o'ynasaring bo'ldi, o'rtoqlaring bilan bo'lish shart emas. Keyingisida 8 ta kill qilish kerak. 8 ta o'yin o'ynash kerak. Xullas, hammasi shunga o'xshagan missiyalar, mana eng oxirisida 3000 BP ishlatishimiz kerak. Qolgani kill qilish kerak yoki klassik rejim o'ynash kerak. Sizlar xullas klassik rejim o'ynab ketaversanglar, mana shu yerda missiyalar ham bajarilaveradi, kill qilib. Faqat bitta missiyasi BP bilan aloqali ekan. Mana bu yerda BP sotib oldim. Mana bitta missiyasi bajarildi. Bugun hamma missiyasi klassik rejim kill qilishlaring kerak. Xo'p, endi 40 ta kristalga kelamiz. Nima sotib olsak bo'ladi? Mana shopga kelsalaring 40 ta kristalga nima olsak bo'ladi? Mana masalan, mana shu setni bizaga tekinga beradi. Bu savitiyadan. Xohlasanglar 20 kristalga mana shuni bosh kiyimini sotib olsalaring bo'ladi. Ya'ni 20 kristal ortib qoladi, unga nima olsalaring bo'ladi? Bosh kiyim bor ekan. Agar oldindan shunaqa kristal bo'lsa sizlarda, mana shu setni olsalaring bo'ladi, agar qo'shimcha eskidan qolgan bo'lsa. Yo'q bo'lmasa, agar bosh kiyim menga kerak emas desanglar, o'zi mana shu setni o'zini berdi. 40 ta kristal bor. Shunaqa qilsalaring bo'ladi, mana shu set bilan bosh kiyimni ham olsalaring bo'ladi. Mana bu ham yo'q emas. Shunda ikkita set sizlarga bepulga tushgan bo'ladi. Yo'q bo'lmasa 40 ta kristalga yana nima qilsak bo'ladi, agar DPG skillaring bo'lmasa yoki o'ziga skillaring bo'lmasa skin sotib olsalaring bo'lar ekan. Ya, mana bu setlarni ham olsalaring bo'lar ekan 25 kristalga. Manimcha eng yaxshi variant bosh kiyimi bo'lishi shart emas. Mana shu set olib qo'shimchasiga mana shu set olsalaring ikkita set bepulga tushgan bo'ladi, manimcha eng yaxshi variant bo'lsa kerak. Agar yuqoridagi narsalarni olaman sizlarga, qo'shimcha yana 15 kristal kerak. Kristal narxi 30 USD ekan. 15 ta kristal 450 USD-ga tushadi, qimmat bo'lib ketadi manimcha. 450 USD-ga arzimaydi, shuning uchun eng yaxshisi mana shu ikkita setni olamiz. Ryuzakda ham olsak bo'lar ekan, unga qo'shimcha yana 40 ta kristal kerak bo'ladi. Hop, keyin bu sabitda faqat Rossiya regionida bor, adashmasam. Mana hozir region Rossiya. Rossiya regioniga qanday olishni bilmasalaring, Telegram kanalimga o'tsanglar, o'sha katta VPN tashlayman, o'sha VPN bilan regionlaring Rossiyaga qo'yasalaring bo'ladi. Xo'p akalar, bugungi video shuni iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.